Hey yo obunachilar, bugun men Crypto Gamer bilan Titanlar jangini o'tkazaman. Bu jang 3 raunddan iborat bo'ladi. Har bir raundda bizni bir-biridan kuchli va qiziqarli titanlar kutib turmoqda va so'nggida finalda biz Vardenzillaga qarshi Vizir Gidorani jang qildiramiz. Qiziq, kim yutar ekan? Fikringizni kommentariylarda ham qoldiring. Ishonamanki, video sizga yoqadi. Shuning uchun videoga like bosib, kanalga obuna qo'yish esdan chiqmasin. Unda biz videoni boshladik. Raund 1. Jang. Phantom, Phantomida Motley. Chiqar, chiqar sen ham. Phantom. Bu obuna emotsiyalarga qaradi. Effekt. Senga mos raqib. Ё-моё, kinodagidan ilgari qo'ydi. Ishlasan. Ё-моё. Matthew, han Matthew. Tepada bo'lmagan hisoblab. Buni qarang, do'stlar. Urushni qarang, ey. Patta, evet. Emotsiyalarga qarang, emotsiya, effektlarga. Menimcha, Motley yengsa kerak. Joni kam ketyapti uning. Motley yutadi. Wow. Shu Godzilla, VardenZilla modi mening Telegram kanalimda topsangiz bo'ladi. Agar sizlar o'ynab ko'rmoqchi bo'lsangiz. Ana mening Motley yengdi. Birinchi raund tugadi. Raund 2. Jang. Ikkinchi raund boshlandi. Mana o'sha yana Motley birinchi raundda yutgan Titanimiz ikkinchi raundda ham yutsa kerak. Mana. Bexima Goblin. Bexima Goblin. Oh, oh. Ah. Motley yutqazadi. Jo'y. Effektlarni ishlatyapti. Ё-моё. Пиздец. Bos, bos. Motley, Motley. Motley ma? Motleyni effektlari ko'p ekan, quvvatlari. Godzillaning xotini. Kinodagi. Motley, bos gazini. Senga Men ishonaman. senga ishonaman. Bexima Goblin. Yon bezak yengildi. Yengildi, yengildi. A, yengildi. Effektlariga qarang. What the heck, пиздец. Kalla otaman menga. Ikkinchi raundda Begemot o'g'lon degan yutdi. Kalla otma. 3. Jang. Yo, what's up? Uchinchi raundga ham keldik. Chiqar, spam qil. Hozir mana. Men Vardenzidan ё-моё, bu effektlarga qarang. Ё-моё, пиздец. Spawn deyiladi bu. Portaldan chiqib keladi, portaldan. Uy. Oh, Uchganlar. Voy. Wizard Storm. Vardenzilla yutqazadi. Effektlarga qarang, effektlar. Ё-моё. Ko'zichi. Har biridan 4 tadan ko'zi, bitta galda 8 ta ko'z. Hozir endi Vardenzilla yozsa kerak buni. Vardenzillani ko'ramiz endi. Vardenzillani ko'ramiz. Ana siz. Yomg'ir olib ketdi. O'zidan yomg'irni chaqirdi. Oh, mana, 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 mana. Vardenzilla. Senga ishonaman. Ikkita Vardenzilla. Bitta emas, bitta. Bu yo'qotib qo'yib buni. Tepadan, tepada video ko'ryapman. Vardenzilla ham chatoq. Ye, ikkita Vardenzilla qo'yib ketganman. Mayli. Mayli, hech qisi yo'q. Ammo Yo'qotib qo'yib vaqti. Ha, bo'ldi, effektlarni ko'rib. Ikkita Vardenzillani ham yoryapti bitta. Wizard Storm. Uy. Wizard Ghidorah degan ekan, Ghidorah. Uy, chaqmoqlar. Uy. Yoni tursa qo'rqib. Lekin bu mod effektlar yorib yuborib ketdi. Ot yoryapti. Iloji boricha videoga olishga harakat qilaman pastda. Titanlarni ko'paytirish kerak bo'ladi. Uy, Girodan yarimta qilib jon qolmadi. Yana qo'y. Bo'ladi, bo'ladi. Ikkita Vardenzilla. Kim yana titanlar qo'yamiz. Bugunga yetadi shuncha. Ghidorah g'olib bo'ldi. Vo, portlashni atom bombasida Men portladi. yetdim. Ё-моё. Endi buni qarang. Bu ham bexato. Farq qayerga ketdi? Bexato o'qi. Portlatishini qaranglar. Atom bombasida Uy, portladi. ko'm. O'yinimizda Wizard Ghidorah g'olib bo'ldi.